Bu yon tarafda toza modelimiz. Neoklasik uslubda ishlangan bo'ladi. Yonboshdan ko'rishingiz mumkin, shunday необычный chiqqan, ustki qismlari oyna bo'ladi, ikkita тумбочка sini ham. Bu ham o'zini yarasha dizayni dim чётко bo'lib chiqadi. Ustki qismi yaltirab turadi, qaranglar, laminatlari. PVHlar ham yaltiroq PVH qo'yilgan. Dim нежный narsa, sifatlari ham zo'r. Gufiklari bor komplektida. Yerlarni ishlashini ko'ringlar. Chestirini. Shkaflar ham dim необычный dizaynda ishlangan. Bu ham чисто фабричный bo'ladi, sifatlarini garantiya, xudo xohlasa. Bu modelimiz avvalgi narxi 21 million so'm edi. Hozir Ramazon aksiyasida 20 million so'mdan beramiz shu modelimizni. Komplektida ortoped matraslar ham.